Va, sumka qani seni? Pasport. Voy, pasportingni ham yo'qotgan. Mana bular o'ynashaydi, olib qo'ygan. O'g'rim qurib oldimikin? O'g'gan. Ha, bolalar, o'zbekmisizlar? Nima tortishibsizlar? Nima, pasportini yo'qotib turibdi sumkasi bilan. Ha, folbin bor bitta lokatsiyada. Xotirjam bo'linglar, topib beradi. Shu Telegramda tashlab bering, topib bering. Ayni hisob beradimi? Topib beradi, topib Man beradi. ishonmayman unaqa narsalaringizga, okey? Ma'qul aka, bitta masala bo'yicha kelgandi. Bir kishi maslahat berdi sizni. Pasport yo'qotgansizlar, to'g'ri? Topdimmi? Qayerdan bilasiz? Odamlar nima aytdi? Ey, yolg'on gapirma. Bobur telefon qildi. O'sha, ya, mana bunaqa narsalarga kelgansiz. Maqsad pul to'pish, mana eshik tagidagi sekretarkalaringiz mana bunaqa narsalarga kiyavering deb majburlaydi. Kamroq gapir, uka, jinningni chiqarib qo'yaman. Bu gigiyena bu. Ey, qanaqa gigiyena? Maqsad pul-ku. Chiqar odamlar maza odamlar. To'xtat, to'xtat, to'xtat. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Va bu seni pulingni oladi, xolos, xona vayron qiladi, mana aytib qo'y. Ishonmaysan, ishonma. Maza qilsin. Ma'qul aka, topib bering, meni pasportim yo'q qilgan. Bo'ldi, men berib o'tirmayman. Birga borib, sizlar bilan borgan joyingni aytasizlar, shularni qaraman. Xizmat qimmat bo'ladi, 1000 dollar bo'ladi. Beramiz, yuring. Odamlarim. Au. Au qilib o'tirayapsizmi? Pasport topamizmi? Ye, tavba qilib. Kim bilan gaplashasiz? Odamlarim bilan gaplashdim. Qanaqa odamlar? Hech qo'rqitma meni, jinni pinni emasmisiz? Va mingtadan ko'p odamim bor, uka. Просмотр ham нормальный. Instagramingiz bormi siz ham? Topaylik tezroq. Ana kelganmisizlar? Ha. Ha? Tur, qara bo'pti. Turkiya. Ma. Au. This is passport, no? No. Yeah, thank you. Bu jinni hammadan so'rab yuribmiz, o'zimiz ham so'rab yuraveradi-ku. Mana shu yerga keluvdi. Bo'lsa qidiradi u beradi. Aniq kelgansizlar shega. Ha, keldi, keldi. Pasport cho'ntagingda bo'lsa, mana shu tushganmiki ichiga? Voy, beylar qaradi u beradi. Jinni qapsiz, bo'ldimisiz? Mana shu oshnani yo'qmisiz? Ko'rib turman, gaplashaman. Ha, ma'qul aka. Qo'ni yomon ochdi. Mana oshxonaga olib kirasizlar, qorin so'yadi, o'zi ko'ngil sig'may turibdi. Urib yuboraman oshxonaga. Yuring, qo'lim to'g'ri. Yo'q. Qorin tug'di ketdi ham, endi kerak pasport toping. Ana shunaqa o'qi. O'zi mana qayerga borganingni ko'rsatadilar o'zi. Ha, buni ko'rsatamiz, siz boshqacha ovqat yedingiz, biz boshqacha ovqat yedik, siz boshqacha ovqat. Ha, Panjasi bor nima u? Men diyetadaman. Miyav miyav, okey. Miyav miyav qilaydi, muzo bo'lsa yeyish kerak yo'qmi? Buni mana. Так, dengizga ham aniq kelgansizlar, bilaman. Kello, kello. O'zi menga qayerda o'tirgansizlar, qaysi точка da o'tirgansizlar, hammasini ko'rsatasizlar. Tapchka qani? Uni qolib ketibsiz. Bu tapchkasini topolmay, sen pasportingni никогда topib bera olmaydi. Ya, topib beradi, bir odamlar Interpolda ishlagan ekan. Va u odamlar jinni xayolida xolos. Ya odami bor, 100 tacha odami bor. Daraxt orqasiga nima o'tdi? Ha, daraxt orqasiga nima o'tadi, Boqillo aka? Ha, o'tumdi. Ha. Voy, shey ham harom qildingmi bir pasda? Ha, boshqa joy yo'q Yo, ekan. odamlar nima deydi? Yo'q, sizlarga emas. Farosatingga. Mana ko'chaga ham kirdilaringmi? Yo'q, biz kirganimiz yo'q, ega. Bilibdi, bilibdi. Va bek kelgandan keyin bu kishi kirishdan bilibdi, u hech narsani bilmaydi o'zi. Ha, haromxo'rlar kirgansanlar, keyin yo'qolgan pasport, yo'qolsa yo'qolmasdi-ku. Massajga ham kirgansanlar, Yo'q, kirmaydi. Bo'ldi, yuringlar. Mana qiz zo'r ekan, ha? Qiz bolamiki? Qiz bola. Anaqasi yo'q. Va keling, bir orqa orqa qarab ketsan, ergashtirib Ha, haromxo'r firibgarlar. Aka, mana pasportni, massaj Mashina emas, emas. Oldirib qo'yibsan atani. O'zimiz yopishdim. Ajab bo'pti. Voy, o'zi o'zbek chet el anaqa qiladi desa ishonmasdim. Siz bilan Nomonganda gaplashaman. Gaplasha olmasman bilan Omonga. Nimaga? Pasportimni yo'qotganman mana. O'l bu kuningdan, o'l. Va sal soddor odam top bor. Hali qora sho'stirayotganda ishonmadik o'z boshida. Cho'ta yem etdi bor-ku. Tabiblik qilaman, yur xonasini yur.